O'zim unaqa demadim. Yo man tashlasam nima bo'ladi? Yo man Mansur, bugun bayramim, tug'ilgan kunmi deyman. Rahmat. Yo man tashlayman, tashlamasam nima bo'ladi? Tashlamasangiz ana shunaqa bo'lasiz. Хорошо? Lekin man ishondim, Meduza, bugun вообще настроение mni ko'tardingiz lekin. Hozir bilmayman, hali 22-may kuni kirasizmi efirimga, yo'qmi? Tashlasangiz meduza bo'lasiz. Haqiqiy meduza. Man umrimda birinchi marta bunaqa nikli odamni ko'rishim. Haqiqiy meduza ekan bu bola deyman keyin. Men Sharof seni yo'qol, chotam Sardor. Hech gap yo'q. Hozircha. Mana anaqa hozir aytdilarki, drakon обещать qildilar 22-mayda Meduza. Eslab qoling, Sardor, iltimos. Mansur Karimov, aloqa bormi? Давай 22-may kuni. Aniqmi? Bugun tashlang. Hozir mana продавец imiz ham bor, Sardor degan bola. 560 ta, agar menga tashlasangiz 560 ta qilib beradi 1000 rublga. Qochib ketadi 22. Qochib ketadi deyapti. Ana hamma ishonmayapmiz. Sochingizga nimalar taqib olgansiz? O'zmer, jingalami o'qiladigan nimadirlar. Qiz bola bo'lsangiz, siz sochingizga ham taqib qo'yardim. Do'xtiraki, jingalami, xushomadi. Agar tashlasam nima bo'ladi? Agar tashlasam nima? Meduza bo'lasiz, haqiqiy meduza bo'lasiz dedim. Tashlayman deb aytdingiz, og'zingizdan chiqdi. Endi biz ishondik sizni gapingizga. Farid, xayrli oqshom sizga ham. Siz malla-ku. Man qora-ku. Sochim qora, ko'zim qora. Faqat ko'zimni ichi malla. Bo'ldi 22-may kuni. Точно? Хорошо. Man sizni eslab qolishim uchun подписаться bosing-da, man sizni qanday mani topasiz bilan. O'sha kun kelmaslik uchun подписаться bosmadingizmi? Kelmasligi uchun. Do'stim, Telegramga qaraysizmi? Men derskiman. Siz qanday yozdingiz yoqqa? Boy kung-fu filmidagi xozaykani sochidan shunaqa narsalar tushmasdi. Bir baqirsa oynalar sinib ketadi. Da Asiyada skrin. Oh! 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 Kismini hidi kelyapti deb bekorga aytmadi Bek. Qani? Doim shunaqa quvnoq yuring, rahmat. Siz tanimaydigan odam bu. Давай, я жду. Tayyorman. Sizni tanimaydigan odam bormi, bekorda aqlli qiz? Farid, mani hech kim tanimaydi. Faqat uzoq masofadan taniysizlar. Sardor, sizdan oldinmi? O, ko'rdingiz, menga yaqin yursangiz pulingiz ko'payadi. Nafik. Men o'zim sizga sotishga yordam beraman. Поддержка qilib boraman, chunki siz yangi ekandasiz. Chiroyli nima shunaqa Yo'q, Bek sizdan avval. Mansur mani qiyomatli do'stim, если что. Siz 10 yildan beri taniyman. Haddim sig'di aytdim. Mansur bitta kesmiyor deb. Rahmat. Xudodan qaytsin Mansur. Rahmat. Yaxshi ko'rar ekansiz-ku, Krista bilan. Yo'q, yaxshi ko'rmayman seni deysiz yana. Yashang. Просто biz Sardorga поддержка qilamiz dedimda, men обещать qildim shu bolaga ozroq yordam beray, yangi ekanda dedim. Ozroq поддержка qilsa yaxshi bo'ladi. Sog' bo'l dedi devona. Thank you so much. Hammamiz xursand bo'ldik. Hozir bir quyon bilan qarang, ikkita o'q urdingiz. Ikkita bir o'q bilan ikki quyonni urdingiz. Sardor bu yoqdan xursand. Asiya bu yoqdan xursand.